Geworkýan zarbadan gol soldu va gol. Mana top kiritib standart vaziyatdan jamoadoshlarni hisobga oldinga olib chiqdi. Chunki ort tantanali vaziyatni topshirishdi. Afsus, bu jarayonni yanada chiroyli, yanada ko'rkam tashkil etish imkoni bor edi, ammo o'zimizning TFL nima ham berdik. Shunday bo'lsa-da Nasaf futbolchilarini, Nasaf jamoasini, klub murabbiylarini, umuman klubning barcha xizmatchilarini